Assalomu alaykumlar. Bomba model Mercedes kompaniyasining O'zbekistondagi eng zo'r elektromobillaridan biri Mercedes-Benz EQS 450 Plus modeli juda ham zo'r ishlangan. Vashi zo'r. Buni yurishi 782 km yuradi bitta zaryadkada. Vashi zo'r ko'rinishi ham juda ham zo'r. Atmosferini juda ham zo'r ishlangan. Balonini razmeri R21 ekan. Diskasini ko'rib turibsizlar, shunaqa zo'r ishlangan. Mana. Nima deyman, hocam, 360 kamera bor, avtopilot bor, hamma yog'i bor, juda ham zo'r ishlangan. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Juda ham zo'r ishlangan. Buni narxini aksiyani yozib qoldiramiz. Murojaat uchun telefon raqamlari 90 349 52 67. To'liq obzorini kanalimga kirib ko'rishingiz mumkin.